Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana bir bor ekran ortida bo'lsa ham ko'rish turganimdan xursandman. Sizlar bilan har doimgidek Farrux Majidov. Bugun ham mavzuni davom ettiramiz. Mavzumiz Green Card oyi bo'lganligi uchun, Green Card anketa topshirish oyi bo'lganligi uchun yana Green Card mavzusida. Bilasizlar, men aksiya tariqasida insonlarga xayriya aksiyasi nomlasa ham bo'ladi. Shunaqa tariqasida bepul Green Card anketalarini to'ldirib berayotgan edim. Va ko'pchilikka bu borada maslahatam beryapman. Qo'limdan kelgancha aytganman, imkoniyat darajamda to'g'ri. Kechqurun 12 birgacha miqdorda javob beryapman, lekin ba'zi insonlarimiz iltimos xafa bo'lmasligini so'rab qolaman. Maksimalni hammani qarab chiqib, maksimal o'zimni bilim darajamda, o'zimni tushuncham darajasida iloji boricha, masalan, faktlar bilan javob berishga harakat qilyapman. Endi aksiyaga to'xtaladigan bo'lsak, u aksiya hozirgi paytda ham davom etyapti. To'ldirib beryapman. Ba'zi insonlarni to'g'ri, eng uzoq zadirchkasi 1 kun bo'ldi. 100 tadan ortiq anketalarni hozirgi paytgacha to'ldirdim. To'g'ri, tushuning, bizda ham komandada juda ham ko'p inson emas. Shu sababli biz ham tirik jon, to'g'ri tushunasizlar. Lekin qo'limizdan kelgancha sizlarga o'zimizni nima deydi, xizmatimizni beminnat yordamimiz maksimal taqdim etyapmiz. Shunaqa deb aytadigan bo'lsang. Do'stlar, aksiyani kelinglar, men hamda qanaqa qilaman. Bugungi videom aynan Green Card'ni samostoyatel, ya'ni mustaqil to'ldirish haqida bo'ladi. Faqatgina brauzerdan. Men telefonlar orqali to'ldirishni to'ldirsa bo'ladi. Bo'lmaydi emas. Maslahat bermayman, chunki deganda qanaqangiz internetda zboy bo'lishi mumkin. Baribir DV-2022 ham serverda ishlaydi. Bu ham sayt. Shuning uchun saytda qanaqangidir uzilishlar, zboylar serverda kuzatilishi mumkin. Telefoningizda masalan qanaqangidir bunga yechimni topilmay qolishi mumkin. Lutshu maslahat, kompyuterni to'ldira qoling, oddiy brauzerdan iloji boricha Firefox yoki bo'lmasam Google Chrome'dan ham, Google Chrome, Firefox bemalol to'ldirishingiz mumkin. Lekin shu jarayonda aytib o'tishim joizki, siz agar rasmni o'zingiz katta rasmni nima qilmoqchi bo'lsangiz, kesmoqchi bo'lsangiz, ya'ni foto tool funksiyasidan foydalanmoqchi bo'lsangiz, bu Google Chrome yoki bo'lmasam nimada ishlamaydi, Firefoxda. Bu SVF kichkinagina programma hisoblanadi. Kichkina programma bo'lganligi uchun faqatgina imenda Microsoftda eski Internet Explorer brauzeri bo'ladi, bilsangizlar. O'sha brauzerda ochishlaringizni maslahat beraman va tavsiya etaman. Shunda siz rasmni birovda begonani nimasida xizmatdan foydalanmagan holda to'g'rilab standartga moslab olishingiz mumkin. Shunday do'stlar. Endi qarang, mana saytimizdan, ya'ni yagona sayt, eslatib o'taman, dv-program.state.go. Kirasizlar, hozir mana bir ukamiz bor, yaxshi ukamiz, o'zimizning komandadagi bolalardan. Shularni endi men sizlarga aytmayman. Uni qizil pasporti yo'q, lekin qizil pasporti bor deb to'ldirishga harakat qilaman. Chunki men kimdir o'zimni to'ldiraman dedim, lekin o'zimni hozir ba'zi bir dokumentalni nimalarim bo'lganligi uchun, kamchiligim bo'lganligi uchun, shuning uchun oxirgi sal vaqt cho'zilib qolyapti. Shuning uchun men sizlarga kak vaqtni cho'zmaslik uchun hozirgi kunda o'zlaringiz to'ldirish imkoniyatini taqdim etish maqsadida uni dokumentlarni topshirishga qaror qildim. Aksiyam qaytaraman, 25 oktyabrgacha davom etadi. Bepul to'ldirib beraman hammaga. Lekin buni chiqarishimdan maqsad qiyin emas, juda ham oddiy, juda ham oson. O'zingiz to'ldirishlaringiz mumkin. Shuning uchun marhamat bilan iltimos diqqat bilan qaranglar. O'zingizni qo'llangdan keladigan narsaga o'ylaymanki, to'g'ri, unaqa xizmatlarni taqdim qilayotgan insonlar sizga o'xshagan, bizga o'xshagan insonlardan bittasi emas. 500 ta, 600 ta, 1000 talarini xizmat qiladi. Ularni opti bo'li ko'proq, lekin sizni shoshayotgan joyingiz yo'q. Sizni xub kelayotgan inson yo'q. Ozgina o'qib chiqib, ozgina o'rgansangiz, o'zingiz ham bemalol topshira olasiz. Agar qunt qilsangiz, qunt qilmasangiz marhamat. Biz ochiqmiz masalan sizlar uchun yoki boshqa do'stlarimiz, boshqa o'sha konsalting xizmatlari, viza markazlari ochiq. Murojaat qilishingiz mumkin. Unga hech kim qarshilik qilmaydi. Kimda-kim o'zida xohish bo'ladigan bo'lsa, unga ham hech kim qarshilik yo'q. Marhamat. Kompyuterga yuzlanamiz unda. Green Card to'ldirishni jarayonini boshlayman men. Men hozir shu kamizni pasportlardan, pasportlari va rasmlardan foydalangan holda Green Card'dan to'ldiramiz. Yana eslatib o'taman, yashil pasportda emas. O'ynamoqchi bo'lgan insonlar faqatgina qizil pasportni topshirish kerak. Men faqatgina sizlarga misol tariqasida ko'rsatish uchun kirgizyapman xolos.
Mana bu yerga o'tdik biza. DV program state go. Kirdingiz. Mana ochilgan turibdi menda. Yana boshqatdan ochib qo'yaman. Muammo bo'lmasligi uchun. Kirganingizda asosiy sahifa mana shundan iborat. Ya'ni bu yerda keladi DV instruction, instruksiya, foto example'ga kirsangiz, foto example'lar ko'rsatadi, ya'ni misollar va internet explorer'da bo'yakki foto tulni ishlatmoqchi bo'lsangiz, internet explorer'da ishlating browser'da. Mana bu yerda begin entry bor. Begin entry'ga bosamiz. Bosganimizda bu yerda birinchi tasdiqlash kodini so'raydi. Ya'ni ki arizani boshlashdan oldingi bo'lgan holat. Jarayon. Bosdik. Mana kirdi. Mana ki green card'ni to'ldirishni asosiy nimasi ochildi. Hozir endi biz pasport tanlarimizni ochib olamiz. Green card to'ldirishimiz mana ki asosiy sahifasi mana shundan iborat. Juda ko'p emas, juda qiyin emas, tushunib bo'lmaydigan darajada emas. Shuning uchun bemalol aytayapmanki, o'zingiz o'ldirishingiz mumkin. Endi ketdik mana bu yoqdan. Ukamiz Ruziyev Otabek familiyalarini biz shuning uchun imenni angliski qismida xorijga chiqish pasportiga qarab turib to'ldiramiz. Ya'ni ketdik Ruziyev. Yo'lda yozildi. Yo'lda yozamiz Otabek. Yana bir marta qaytarib aytaman. Middle name'ga keldim. Middle name qismida men agar sizda hozir destushi sticker bo'lsa no middle name qiling. Agar destushi sticker bo'lmasa, mana bu yerda bemalol qizil pasport. Yashil pasportda destushi sticker bor insonlarimiz ham bor. Agar ular bo'lsa, ularda bo'lsa no middle name qo'ldiring. Agar bo'lmasa qizil pasport bo'lsa, meni kak ishonchli nima deydi? Manbalarga tayanib aytamanki, to'ldirishingiz bu yerda xato hisoblanmaydi. Boshqalar qanaqa fikrda, u o'zlarining shaxsiy fikri. Bu meni imxon, ya'ni meni o'zimni o'ta shaxsiy fikrim. Kirgizamiz. Bu yerda Murojon Ugli, albatta Ugli kiritiladi, xorijga chiqish pasportida shunaqa yozilgan bo'ladi. Endi ketdik. Bu yerda male, ya'ni jinsi erkak, bu yerda kirgizing. Birth date 3-chi grafamizda birth date esdan chiqarmang Amerikada birinchida bizda birinchida sana bo'lib, ikkinchida oy, uchinchida yil bo'ladi. Bulardan chappachasi nabor. Birinchida oy, ikkinchida sana, uchinchida yil bo'ladi. Shuning uchun bu yerda yozamiz. Mana ki 10-oy, ya'ni 17-oktyabr. Mana bu yerda yozdik 1996-yil. 96-yil bo'lyapti. Birth city, ya'ni bu yerda siz Toshkentlik kamiz Toshkentda bo'lgani bilan, lekin albatta bu yerda yozyapti, qarang. Don't enter district, county, province, state deb. Ya'ni Toshkent yozishi shart emas. O'sha bu yerda siz aynan tug'ilgan tumaningiz yozishingiz kerak. Tug'ilgan joyingizni aniq ismini. Shu bilan bo'lyapti, Mirzo Ulug'bek tumani. Mirzo Ulug'bek. Mirzo Ulug'bek. Endi bu yerga ketdik. Qaysi davlat tug'ilgansiz? Albatta O'zbekiston. O'zbekiston belgiladik 5-chi grafamizda. 6-chi grafa bizga taalluqli emas. Bu green card ishtirok etish mumkin bo'lmagan davlatlar hududida nahaditsa qilgan insonlarga. 7-chi qismimiz bu o'zgartirish kiritilgan qismi pasport. Pasport danlarimiz. Pasport danlarimizni kiritamiz. Xuddi tepadagilarni xohlasangiz copy past qilib qo'yishingiz ham mumkin. Mana bu yerda. Ketdik. Familiyaga Ruziyev bu yerga qo'ydik. Tabiiy middle name'ga men aytganman. Middle name ikkita xatda ham yozilgan, ya'ni ki xorijga chiqish pasportida middle name angliski grafa qismida bo'ladi. Bu degani bemalol to'ldiravering. Uvering. Nasib bo'lsa, DV-2022da mazaga tepa nasib bo'lsa xato bo'lmaydi narsa. Pasport qismi albatta hozirki xorijga chiqish pasportlarimiz FA bilan boshlanadi. Gruba. Gruba oling. Masalan, let's turu, masalan DV5. Shunaqa taxminiy. Bunaqa emas aslida. Kiritdim. Endi expiration date, ya'ni pasportni muddati. O'tgan yil olgan pasportimiz 2029-yil tugaydi, bu yil olganlarimiz 2030-yilda tugaydi. Shuning uchun masalan deylik 19-chi yanvar oyimiz yanvar 1-chi, ya'ni oy 19-chi yanvar belgilamoqchiman. 2029-yilga deb. 2029-yilda pasport muddati o'tadi. Pasport o'tish muddatini kiritdim. Bu yerda yozyapti, qaysi davlat tomonidan chiqarilgan ro'yxat o'tkazilgan. Albatta O'zbekiston bo'ladi bu yerda o'sha pasportni so'rayapti sizdan. Bu yerda siz o'zingiz kiritmaysiz. B qismida passport exemption deyapti. Bu yerda masalan apatridlar, ya'ni fuqarolik bo'lmagan shaxslar, kommunistik davlatlarga oid ma'lumotlar. Bu bizga
taalluqli joyi yo'q. Shuning uchun bemalol bu qismni o'tkazib yuborishingiz mumkin. Rasm qismiga keldik. Rasm qismi bu yerdan chiqaradi. 600 pikselga 600 piksel albatta. 5x5 deydi. Aslida u salgina kichkinalik qilib qoladi. 51 mm'ga 51 mm. JPEG formatda 245 kilobaytdan oshmasligi kerak. Har doim qaytardim, yana bir marta qaytarib o'tdim. Foto tool funksiyasidan foydalanib turib, siz bemalol manaki kiritib qo'ydim rasmlarini. Ularni oq fonda, oq yoki oqqa yaqin bo'lgan fonda. White yoki off-white degan rangda. Nima deydi, foto toolni qo'yib aytganda esingizdan chiqarmang. Browser Google Chrome'da ham, Firefox'da ham ishlamaydi. Faqat Internet Explorer'da. In care of optional deyapti, bu yozishingiz ham, yozmasligingiz ham muhim emas. To есть majburiy emas demoqchiman. Kiritishingiz, buni kiritmasangiz ham keyingi qismga o'tishi mumkin. Shuning uchun bu yoqqa men o'zingizni, ism familiyangizni kiritib qo'yishingizni maslahat beraman. Bu faqatgina pochtalon uchun xolos. Pochtalonda aniqlik kiritish uchun xolos. Adres line'ga kirgizyapmiz bu yerda. Adres line'ga endi propiska qismini kiritamiz. Mana shu o'rtepa, ya'ni shu o'rtepa bo'lgani uchun yozdik. Shurtepa. Shurtepa. Birinchi tupik. Birinchi tupik. Uchinchi uy. Uchinchi uy. Bu yerda qaytaraman. Bu danlaringiz faqatgina pochtalonda, ya'ni siz bilan korrespondentski mailing adresi hisoblanadi. Siz bilan aloqa adresi hisoblanadi. Yozib qo'yib mailing adresi. O'sha uchun bemalol masalan pochta xizmatlaringizga tushunarli bo'lib, tushunarli tilda yozsangiz, bu hech qanaqangi nima emas. Xato hisoblanmaydi. Bemalol. Ikkinchi adres line optional, bu ham yozishga majbur emassiz. Agar mobodo nimangiz sig'may qolsa, ko'cha nomi bemalol yozishingiz mumkin. Ko'cha nomi nima qilyaptimi, sig'yaptimi, shart emas. City town deyapti. Endi qarang. Mana shu yerda ko'pchilikda nima qilishyapti? Mani shaxsiy fikrim sizga aytaman. City town D qismiga. Men maslahat berardimki, masalan, Toshkent bo'lsa, Toshkent shahrida tug'ilgan. Toshkent bilasizlar, ma'muriy hududiy birlik bo'yicha O'zbekistonda ma'muriy hududiy birlikda Toshkent shahri viloyat statusiga, viloyat nimasi uruvniga tenglashtirilgan shahar hisoblanadi. Toshkent shahri, to'g'rimi? Demakki, bizga mana Toshkent shahar bu viloyatga tenglashtirildimi? Bu yerda yozilyapti, qarang. Bizda district, county, province, shtat yozilyapti. Ya'ni provinsiya, oblast, shtat. Toshkent shahri qayt ma'muriy aloqada ma'muriy hududiy birlik. Men maslahat beraman I qismiga. I qismiga Toshkent kiritishlaringizni. Toshkent, ya'ni Toshkent oblast, Toshkent viloyati. Toshkent viloyat emas, viloyat tenglashtirilgan shahar, Toshkent shahar bo'lyapti bu yerda. Endi qarang, bu yerda city deganda Mirzo Ulug'bek, ya'ni tumaningizni, tumaningiz, yashayotgan tumaningiz, hozirgi kundagi propiska tumani kirgizing. Shunda postal kodga kelganda juda ham ko'pchilik tushunmovchilik bo'ladi. Uni topish hozirgi kunda qiyin emas. Qiyin emas. Masalan, Google ga oddigina qilib Toshkent shahar pochta indeks yozing. Mana aka, sizga hamma Toshkent shahridagi pochta indekslari kelib chiqaradi. Bemalol. Go'ro Toshkent. Bemalol, mana aka, ko'ryapsiz. Pochtangizni bilib olasizda, masalan, deylik, gruba. Bu hozirgi mani misolimda, masalan, 100144 pochta indeksi, ya'ni mana bu yerda yozib qo'yibdi, 100144. Toshkentda pochtalar nomlar bilan nima qilinadi, belgilanadi. Masalan, 144, birinchi pochta, ikkinchi pochta, nimalar, главный pochta 100000. Men nazar, mani misolimda 100144. Shuni kopya qildim, past bu yoqqa. 100144 deb belgilandi. Va bu yoq davlatingiz uchun. O'zbekiston. Keyin hozirgi kunda masalan siz O'zbekistonda hududda yashayapsizmi? Agar O'zbekistonda hududda yashayotgan bo'lsangiz, O'zbekistonni belgilaysiz. Albatta, agar siz hozirgi kunda masalan Rossiyada yurtdoshlarimiz juda ham ko'p, Rossiyani belgilaysiz, Turkiyada yashayotgan bo'lsangiz, Turkiyani belgilaysiz. Obязательно, obязательно. Esdan chiqarmang shu narsani. Ha, bizda misolimizda bu O'zbekistondamiz. Vatikan belgilayapmiz. Sorry. Vatikan phone number'ga. Endi qarang, phone number ham bu optional, ya'ni kiritish, kiritmaslik u o'zingizni xohishingiz bilanmi? Biz o'zimiz kirib qo'yamiz. 8867777 nomerlarni kirib qo'ydik, xolos. Kirib qo'ysangiz, sizdan hech narsa ketmaydi. Ha, bu yoqqa ketdi. Uje albatta e'tibor bering, yana bir marta qaytaraman. Mail adres, email, pochta, ya'ni
kiritishga majbursiz deganda bu xunuk so'z bo'lib qoladi. Pochta albatta kiriting, esdan chiqmaydigan destuyishiy amaldagi pochtangiz. Siz doim foydalangan pochtangiz. Sizni yagona gaplashishga kelajakda masalan DV-2022 to'ldirganingizda sizni paket dokumentlaringiz kelishi, siz bilan qanaqangdir mana bu Kentuckidagi konsulski servisni sizga yuborishi albatta pochta orqali, email orqali amalga oshadi. Shu sababli bu yoqqa DV-2022 nima kiritishingiz kerak. Email kiritishingiz kerak. Shuning uchun DV-2022 esdan chiqarmang. Albatta bunga dostupingiz bo'lsin. Keyingi safar nima qilganda. To'g'ri, yutuq chiqqan taqdirda siz uchun eng muhim narsadan biri bo'ladi. Bo'ldi, email adres kiritding. Endi mana bunga kelamiz. What is the highest level of education deyapti. Endi bu ya'ni sizning ma'lumotingiz. Qaytarib o'taman. Eslatib o'taman. O'zbekistonda ta'lim tizimi bo'yicha eng kamida Green Card ishtirok etmoqchi bo'lsangiz 18 yosh va albatta 11-sinf attestat shahodatnomasi. Oldingilar litsey attestatlari, diplomlari va albatta kasb-hunar kollej diplomi yo bo'lmasam eski masalan oldingi bizda deylik do'stlarimiz aka-ukalarimizda texnikumlar bo'lgan. Texnikumda diplomlari ham bemalol o'tadi. 9-sinfda siz attestat bo'lsa, maslahat bermaymiz topshirishni. Va attestat umuman bo'lmasa, maktabda deylik o'qimagan insonlarimiz ham uchraydi. Maslahat beraman, prosta o'zingiz vaqtingizni olasiz, o'zingizni moddiy holatingizga zarar qilgan bo'lasiz, xolos. Keyinchalik mabodo yutuq chiqib qolsa deymanda. Albatta, siz kollejni belgiladingizmi? Unutmang. Aynan nima deydi, Amerikani bazasiga kiritilgan professorlar, ya'ni o'sha kasb-hunar bo'yicha, bu ma'lum bir kasb bo'yicha kamida 2 yillik mehnat staji bo'lishi kerak. Kollej bitirgan, chunki u yerda kasb o'rgatiladi, kasb-hunar kollejlarida. Shu. Eng kami aytdim, 11-sinf attestat. Xabar emas. Bizning misolimizda, hozirgi kunda ukamiz universitetda o'qiydi. Universitetda o'qiganligi uchun high school, vocational school biz mabodo sam university courses belgilaymiz. Ya'ni hozirgi kunda bakalavr bosqichida o'qiyapti, lekin tugatgani yo'q. Agar u bakalavr bosqichini 4 yil o'qib tugatganda qo'lda diplom bo'lganda biz university degree'ni belgilardik. University. Bizning misolimizda bu sam university courses. Ya'ni o'qish jarayonida. Masalan, mani nimamda agar to'ldiradigan bo'lsam, keyinchalik balkim uni ham qilishim mumkin, yoki balkim qilmasligim mumkin. Shuncha aytib ketay. Mabiyoda sam graduated level courses bu narsa magistratura bosqichiga kirgan, magistratura bosqichini tugatmagan insonlar uchun. Man to'ldirsam, master's degree beraman, sabab magistratura diplomim qo'limda. Master's degree. Ya'ni magistrlik bosqichi menda mavjud. Hozir sam university kursi belgiladi. Ukamiz misolida, hozirgi kunda uylanmagan, shuning uchun unmarried. Uylanganlar mabiyoda ikkinchi qismiga bo'lsa, ya'ni married and my suppose it not as US citizen, ya'ni uylanganman, meni ayolim yoki turmush o'rtog'im Amerika fuqarosi emas bilinadi. Agar siz qonuniy deylik ajrashgan bo'lsangiz, divorced, legally separated, agar masalan alohida yashayotgan bo'lsangiz, lekin sud hukmi bilan ajratilgan bo'lsangiz, legally separated bilinadi. Bizni divorced deb belgilaganingizda bunda ayolingiz ma'lumotlarini kiritish talab etilmaydi. Legal separate da ya'ni turmush o'rtog'ingizni xohishingiz ham bino xohishingiz bo'ladi. Kiritishingiz ham mumkin, kirmatdingiz ham kiritmasligingiz ham mumkin. Biz unmarried deb belgilaymiz. O'zidan o'zi farzandi yo'q, 0 belgilanadi. Eslatib o'taman. Farzandni bu grafasiga 15-chi number of children deyapti. Farzand 21 yoshgacha bo'lgan, o'z oilasiga ega bo'lmagan, farzandlar, barcha farzandlar. Bu deylik vasiylikka olingan, deylik o'sha boqib olingan deyiladi. O'zini farzandlari yo bo'lmasam, boshqa turmushi bo'lgan, u turmushida farzandlari bo'lganda ajrashib ketgan, lekin hozirgi kunda birga yashamaydigan farzandlari hammasi 21 yoshgacha bo'lgan farzandlar kiritilishi shart va keyingi qismga o'tganda ularni danilari, pasport danilari, shu o'rinda rasmlari xuddi o'sha kabi talablar bo'yicha va albatta agar ayollarni ham xuddi shu o'rinda danilari kerak bo'ladi. Agar
uylanganman bo'lsa, agar divorced bo'lsa, divorced faqatgina farzanddanlar talab etiladi. Bo'ldi. Bizning qismimizdan 0 continue posting. Mana shunaqangi nima uchrab qolishi mumkin. Men bunaqangi holatda yechimni, ya'ni hozir zboy bo'lyapti, serverda o'ta katta nagruzka. O'sha uchun men bu holatdagi yechimni bitta yangi sahifa dev program setgovda ochib turib, bundan orqaga nazar qilib qaytayapman-da. Keyin yana continue bossam, keyin kirish holati bo'lyapti. Ko'rdingizmi? Boya zboy berdi. Men yangi bitta qism ochdim, xavotirlanmang. Bunda siz anketasi topshirilgan hisoblanmaydi va hech qanaqangi ro'yxat o'tgan, submit qilinmagan hisoblanadi. Va yangi sahifa ochingda u to'ldirgan sahifangizdan orqaga nazar qilib qayting. Agar sizda mabodo shunaqangi holat kuzatilsa, chunki hozir bilasizlar, bizga sizga o'xshagan insonlar juda ham ko'p green card to'ldirishyapti. Shuning uchun bunaqa holatni kuzatilishi tabiiy hol, tabiiy hol. Kirdingiz. Nanlarni hammasini tekshirib chiqing. Mana 4-oktyabr, Mirzo-Ulug'bek tumani hammasini qarab chiqasiz. Saqingizdagi ma'lumotlar to'g'rimi? Bu uylanmagan, ya'ni farzand bo'lmaganligi uchun faqatgina o'zini ma'lumotlarga kiritgan ukamiz. Agar uylangan bo'lganda, albatta turmush o'rtoqlarida farzandlarning ma'lumotlari ham bu yerda ko'rsatilar edi va ularni ham to'g'rilik tekshirilish mas'uliyatini chiqarib ko'rsatardi. Well, unmarried, number of children 0. Mana shunaqa. Endi bemalol submit degan tugmamiz bor. Submitni hozir submitni mana yerda bosishimiz mumkin. Submitni bosganimizdan keyin bizga nimaqa success. Bo'ldi. Mana hammadan chiqdi 96-yil. Mana bu kodni, hamma kodni esdan chiqarmang. Bu sizning tasdiqlash kodingiz, confirmation number. Buni yo'qotish kerak emas. Faqatgina shu kod bilangina siz tekshirishingiz mumkin. Shu kod bilan sizning dostupingiz bor. Yo bo'lmasa yagona yo'l boya aytgandim, email. Email bilan faqatgina siz kodingizni vastanovit qilishingiz mumkin. Ya'ni kodingizni esdan chiqardingiz, lekin emailni esdan chiqarmagansiz. Email bor. Email orqali kodni vastanovit qilishingiz mumkin. Ba'zi insonlarimiz bo'ladi, ular green card, visa xizmatlaridan foydalanishadi, email o'zinikini kiritmagan bo'ladi. Shu sababli ular kodini bermasa, ularga polni kodiga dostupi bo'lmay qoladi, mavjud bo'lmaydi. Ya'ni ham kod yo'q, ham emailga dostupi yo'q. Agar sizning kodingizni yo'qotib qo'ysangiz, lekin emailingizni bilsangiz, anlaringizni kirib turib, ya'ni to'ldirayotgan paytda kiritgan emailingizni keyinchalik masalan ular kodingizni bermagan taqdirda ham o'sha green card visa xizmatlari bir xil salgina insofni suv bilan ichorgan do'stlar ham, endi do'stlar desak bu xato bo'lib qoladi. Shunaqa insonlarimiz ham bor. Yaxshi insonlarimiz juda ko'p, lekin orada uchrab turadi bunaqa insonlar. O'shanaqa bermagan yoki taqdim etmagan yoki ma'lum bir pul so'ragan insonlarda email bilan albatta tiklab olish imkoniyatingiz mavjud. Shuning uchun kod bermasa ham eslab qoling, to'ldirayotganda xatabi mana emailimni kiritgin deb boshda turib turib emailingizni kiritganingizga ishonch hosil qiling. Email yagona sizni o'shanaqangi situatsiyadan qutqaruvchi narsa hisoblanadi. Bo'ldi. Ma'lumotingiz aniq, ma'lumotingiz hech qayerga ketmaydi, bazada bor va email bilan tiklashingiz mumkin. Mobodo kod bo'lmay qolsa, ay kodingiz bo'lsa bemalol o'sha kodni o'zi bilan tekshirib ko'rishingiz mumkin. Endi keyingi yilimiz mana topshirdik 2022 javobi. Agar odatiy qarasak, keyingi yil 2021 yilimiz may oyida javob e'lon qilinishi kerak. 2-chi bilan 5-chi, 6-chi maylariga. Bu yil endi pandemiya hisob bilan mana 6-chi iyunga iyun oyiga qolib ketgandi. Undan oldingi 4-5 yil oldin ham shunaqangi holat kuzatilgan. Lekin bu kamdan kam. Asosan may oyida chiqadi. Bu kod bilan endi ukamiz yoki o'zimiz bu qaysi sinov tariqasida topshirilgan narsa, buni jiddiy qabul qilmanglar, faqatgina sizlarga ko'rsatish uchun to'ldirib berdim. Qanaqangi jarayon, osonligini ko'rsatish uchun. Oson. Vaqti necha minut ketdi? 2 minut 3 minut vaqt ketdi to'ldirishga. Gaplarimni hisobga olmaganda. Keyin tekshirib ko'ramiz. Lekin men maslahat beraman, juda ham ko'p anketa to'ldirib tashlaysiz, chunki har bir to'ldirilgan anketa bu o'zimizga, o'zimizning do'stlarimizga, o'zimizning hamyurtlarimizga O'zbekistonda berilish kerak bo'lgan vizalarga qanaqangidir baribir konkurensiyani oshiradi desa ham bo'ladi. Ya'ni viza berish miqdori, to'y, masalan, bitta o'ringa kandidatlar miqdori ko'payib ketadi. Bu ham bir kandidat miqdoriga ta'sir qiladi desa ham bo'ladi. Shunday do'stlar, endi mana bu yerda print degan joyi bor. Xohlasangiz ekranni screen qilib qo'ying. Eng oson yo'li mana bu yerda print degan joyini bossangiz, sahin kak PDF degan joy bor ekan. Mana bu yerda PDF ni bossangiz, printni bossangiz, sahin kak PDF bor.
Сохранить как PDF. Бытта болса сохранить-то. Рабочий стол, мазалан. Делик. Отабек. DV-2022. 2022. Confirmation. Confirmation. Confirmation кылдык-то. Болду. Сохранить кылып койди. Бияка түшүп туруп. Карасай. Мана Отабек DV-2022 confirmation чыкты. Ачылсын. Xullas shunaqa. Mana. To'ldirgan narsamiz, kodlar hammasi joyida turibdi. Keyingi uch kodni bemalol tekshira olasiz. Do'stlar, shunaqa narsalar. Endi bu videodan asl maqsad men vaqtimni qizg'anish yoki bo'lmasam boshqa narsa emas. Qo'limdan kelgancha aksam 25 oktyabrgacha davom etadi. Bepul to'ldirib beraman. Qo'limdan kelgancha grammatni qilib turib, hech xavotirlanmang. Ba'zi insonlar menga shu savol beryapti, nima uchun? Sizdan nimadan manfaat? Sizga qanaqangi, men o'zimni o'chirib qo'yay zapisni. Sizga qanaqangi foydasi bor degan narsalar bilan ko'p aldanganmiz, yana aldanib qolmayman. Do'stlar, men sizlarga aytibman. Mani mana ke, hozir meni ko'rib turgan insonlar orasida biladi. To'ldirib berganlarim, ularga yordam bergan, har doim aloqada telefonlashib yoki yozib turgan insonlar juda ham ko'p. So'rab ko'ring. Menga sizlarning kodlaringizdan foyda yo'q. Aytdim. Inson nimaga o'zi bilgan ma'lumotlarni, foydali narsalarni bo'lishmasligi kerak. Pul bilan yordam bera olmasmiz yoki masalan sizlarga biron bir nima deydi moddiy jihatdan ko'mak bera olmasmiz. Nimaga sizni o'zimizni bilim va ko'nikmalarimiz bilan yordam bermasligimiz kerak. Bu ham bizni qanaqangidir kichkina bir savob yo'lda qilayotgan kichik harakatimiz xolos. Shuning uchun iltimos moddiy narsaga yoymang. Sizdan oladigan 50 ming so'mim mani boshqa joyimdan yoki boshqa narsamdan chiqib kelishi mumkin, topa olishi mumkin. Lekin bu foydali narsa bilan bo'lishayapmanmi? Sizlarga qanaqa indimada yordam berishga harakat qilyapmanmi? Qaytarib o'taman. Sizlardan ortiqcha narsa talab qilmayman. Bizman, faqatgina sizdan doim videolarda so'rayapman. Eng ko'p so'ragan narsam, podelitsiya qilinglar, yomonsin like bosinglar, izoh qoldiringlar deyapman. Nimaga? Sizga o'xshagan do'stlarimiz ko'rsin, tomosha qilsin va ma'lum bir to'g'ri ma'lumotlarni o'ziga olsin degan maqsadda. Shunaqa. Bir qarshilik singlimiz bilan opamizlar ham kecha ozibdilar. Sizni men ko'p aldanganman. Sizni nima deydi? Bunaqangi Green Card bepul to'ldirib beraman degan insonni ko'rmagandim. To'g'ri, oson yo'li. Masalan, deylik 100 ta odam to'ldirib berdim. Hisoblab ko'ring. 50 ming so'mdan olsam ham necha pul? 5 million so'm pul bo'lar ekan. Kimga yoqmaydi? Olib qo'ysa bo'ladi. Ya'ni olib qo'ysa bo'ladi o'ziga. Qanaqangidir turmushdagi qanaqangidir xarajatlarni qoplash mumkin. Lekin men o'sha narsani boshqa joydan topish imkoniyatim bor. Bu narsa sizlarga mandan boya aytganimdek kichik bir xayriya yo'lidan qilingan harakat. Shuning uchun do'stlar, kelinglar negativlikdan chekinaylik. Bepul gringar to'ldiraman desam ham, ishoning, shunaqangi bir xil kommentariyalar kelib qoladi, sal xafa bo'lib qolasiz. Dislayklar. Bu ayb yoki xato ish qilayotganimiz yo'q. To'g'ri yo'ldamiz. Shuning uchun maksimallik qo'llab-quvvatlanglar. Podelitsiya qilsangizlar keyin bizni tomosha qilayotgan insonlarimiz ko'plari bizga nima deydi, podpisatsiya qilmasdan tomosha qilishadiganlar miqdori juda ham 80% dan ko'proq ekan. Iloji boricha podpisatsiya qiling. Biz bilan o'z fikr mulohazalaringizni bo'lishing. Maksimalni javob beraman. Maksimalni aktiv bo'lishga harakat qilaman. Keyingi videolarimiz xudo xolasa balkim Green Card haqida bo'lmasligi mumkin, lekin sizlarni zeriktirib qo'ymaslikka harakat qilaman va va'da beraman. Hayotingiz mazmuni uchun so'rab, sizlar bilan har doimgidek Farrux Majidov. Keyingi efirlarda ko'rishguncha. Xo'ch bo'lar.